Bolalikkan bilet sotinglar. Albatta Nuriddin Botabekov deganda hazillashdim deb qo'yishadi o'zi. Menga qo'shiqchilikka kelib kelishimga sababchi bo'lgan inson akam Ravshanbek Botabekov. Tashvishlanmang mendan onajon. Bunchalar ham qahri qattiq zamon bo'ldi. Nega bizni tushunmadi bag'ri toshlar. Bu sohaga kirmagan odam bu sohani qiyinchiligini bilmaydi. Nuriddin Botabekov deyishga qaraganda bir hazillashdim kelar ekan degan qani ko'p eshitganmiz-da. Do'stni xiyonati yomon bo'lar ekan. Hech narsa haqida qo'shiqda bu. Nima qilsang farizotlar ko'payar puldorligingda. Xo'p bo'linglar, salomat bo'linglar. Bayramingiz muborak bo'lsin yana bir bora. Barchangizga xayrli oqshom tilab qolamiz. Mana hozir roza Ramazon muqaddas oylarda turibmiz. O'lkamizda fasllar kelinchagi bahor. Mana ertaga Navruz umumxalq bayrami. Barcha yurtdoshlarimizni mana shu Navruz umumxalq bayrami bilan chin qalbimizdan tabriklaymiz. Bugun sizga noodatiy holatda yangi bir lavhalarni, yangi bir jonli ijroni e'tiboringizga havola qilmoqchimiz. Nuriddin Botabekovni jonli ijrodagi, jonli efirdagi ajoyib bir konsert dasturiga tayyor turibmiz. Barchangizni mana shu jonli oqshomda ko'rib turganimizdan bag'oyatda xursandmiz. Bizni jonli efirda tomosha qilib turgan aziz yurtdoshlar, like bosib, kommentariyalarda chiroyli bir fikrlarni qoldirib, dasturimizni tomosha qilasizlar va men davraga Nuriddin Botabekovni taklif qilaman. Marhamat. Assalomu alaykum. Bizni kuzatib borayotgan aziz qadrdonlar. Bizni bir ozgina bo'lsa ham muxlislarimiz, yaqinlarimiz, yurtdoshlarimiz, hammalaringni bugungi ulug' ayyom kunlarida hammalaringga bir xonadonlaringga yaxshi kayfiyat tilayman, xursandchilik tilayman. Ilohim yurtimiz tinch bo'lsin. Sizlarda hammalaringga yaxshi kayfiyat tilagan holda bugungi mana qo'shiqlarimizni sizlarga manzur qilyapmiz. Kuzatib boringlar bizni xudo xohlasa qo'shiqlarimiz hammasi sizlar uchun sizlarni yaxshi ko'rib qolamiz, yaxshi ko'ramiz. Salomat bo'linglar. Rahmat. Nuriddin aka studiyamizga xush ko'rdik. Bilamiz, Oltariq azaldan san'atkorlar yurti. Siz mana shu oltariqlik ustoz san'atkorlarni qo'lida tahsil olgansiz. O'zbekiston xalq hofizi ustoz san'atkor Qobiljon Yusupov, O'zbekiston xalq artisti, xalqaro Bobur mukofoti sovrindori Ma'murjon To'xtasinov, O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist Oxinjon Madaliyev, O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist Qilichbek Tojiyev, qolib esa xalqimizni sevimli san'atkori Tohir Shokirov va mana bizni yonimizda turibdi ustozimiz, ham bastakor, ham shoir, ko'plab san'atkorlarni xalqqa tanitishda juda ham bir katta hissa qo'shgan Shuhrat Ahmedov ustozimiz. Xush kelibsizlar. Bugungi oqshom xayrli bo'lsin. Mana jonli ijroda, jonli efirda to'g'ridan to'g'ri yurtdoshlarimiz bizni ko'rib turishibdi. Men ularni ko'p kuttirmagan holatda navbatni sizga bersam, demak,
Aziz yurttaşlar, barchangizga yaxshi kayfiyat tilaymiz. Qo'shiq navbatini Nuriddin Botabekovga beramiz. Marhamat. Bolalikka bilet sotinglar. Men dadamga salom aytaman. Onam yana kulchanon yopar. Sizlarga ham olib qaytaman. Bolalikka bilet sotinglar. Akam yasab beradi varrak. Tomimizda lola qizg'aldoq. Olib berdi bo'laman xalak. Bolalikka bilet sotinglar. Bolalikka bilet sotinglar. Bilet sotinglar. Yuqtu palon qilmayman endi. Mushuklarning dumidan tortmay. Boshlaridan silayman endi. Bolalikka bilet sotinglar. Garchi uzoq manzilga yetdim. Murg'akkina singillarimni men juda ham sog'inib ketdim. Bolalikka bilet sotinglar. Bolalikka bilet sotinglar. Bilet sotinglar. Sotib olay qimmat bo'lsa ham. Puling shuncha ko'pmi demanglar. Ko'nglim to'lmas agar bormasam. Bolalikka bilet sotinglar. Men qaytaman botguncha quyosh. Onajonim ketib qolmadi. Ko'zlarida o'sha yosh. Bolalikka bilet sotinglar. Bolalikka bilet sotinglar. Bolalikka bilet sotinglar. Uyimizni kelyapti ko'rgim. Tol beshikda qolib ketibdi. Endi bilsam mening yuragim. Endi bilsam mening yuragim. Bolalikka bilet sotinglar. Bolalikka bilet sotinglar. Bolalikka bilet sotinglar.
hozir qo'shig'ini tinglab, so'zlarini eshitib, bolalikka biroz qaytgandek bo'ldim. Mana bizni hozir iftorlik dasturxon atrofida tomosha qilayotgan yurtdoshlarimiz ham bolalikka bir qaytgan bo'lsa ajab emas. Nima deysiz ustoz? To'g'ri, mana hozir qo'shiqni eshitib turib, shuni bolalikka qaytdim. O'sha bolalik paytlarida o'ylab yozgan bitta she'rimni o'qib bergim keldi juda ham. Marhamat. Bola edim, tashvishdan xoli, tuproq kechib kunda o'ynardim. Bo'shab qotsa qo'shnining moli, kech kirguncha rasa quvlardim. Vazmin edi kunning oyog'i, bo'sh vaqti ko'p edi quyoshning. Onam sho'rlik qo'lda tayog'i, yedirardi sovgan oshni. Endi esa tezkor dahrning ishlariga yetmaydi bardosh, mendan kulib shoshar hamisha bolaligin unutgan quyosh. Rahmat, sog' bo'linglar. Ustoz, rahmat. Muhabbatli taronaman men, orzu bilan ovoraman men, nodonlarga begonaman men. Tashvishlanmang mendan onajon, tashvishlanmang mendan onajon. Baxtimni shu yildan izlayman, oyog'imni yerdan uzmayman. Men boshqacha bo'la olmayman, tashvishlanmay mendan onajon, tashvishlanmay mendan onajon. Nasihatdan kezib qolmayman, duch kelganni sevib qolmayman. Nasihatdan kezib qolmayman, duch kelganni sevib qolmayman. Men boshqacha bo'la olmayman, tashvishlanmay mendan onajon, tashvishlanmay mendan onajon. Hayotning bor sinadi meni, dushmanim ham suyadi meni. Tashvishlanmay mendan onajon, xudo deyman yurgan yo'limda. Ustozlarim tutgan qo'limda, doim yaxshi niyat dilimda. Tashvish
eslenme minden anacan. Teşvişlenme minden anacan. Teşvişlenme minden anacan. Teşvişlenme minden anacan. Nurdin aka rahmat chiroyli qo'shiqlar uchun. Mana hozir bizni ijtimoiy tarmoqlarda odamlar juda ham ko'p tomosha qilishni boshladi va ijtimoiy tarmoqlarda boya aytganimizdek savollar kelishni boshladi. Ruxsat bersangiz ustoz birinchi savolni bersam-da mana shu qisqacha bir suhbat va yana chiroyli qo'shiqlarda davom etdi. Sizni qo'shiqchilik san'atiga kirib kelishingizga kim yoki nima sabab bo'lgan deb Qo'qondan Ahadjon bizga hozir savol yo'llayapti. Avvalo san'atga kirib kelishga endi hammani ham bitta sababi bo'ladi, bir kimdir sababchi bo'ladi. Menga qo'shiqchilikka kirib kelishimga sababchi bo'lgan inson akam Ravshanbek Butabekov. O'sha tug'ilmasimdan oldin mahallamizda bitta to'y bo'lgan ekan Abbasjon. O'sha to'yda marhum san'atkor Nuriddin Haydarov ustozimiz xizmatda bo'lgan ekan. Xizmatda keyin juda yaxshi bir fayzli to'y bo'lgan ekan, ko'pchilikni bir olqishiga anaqa bo'lgan ekan, sazovor bo'lgan ekanda. Keyin o'sha yerda akam uyga kelib, akam ham bir yaxshi ko'rib, dada, dadajon, jon dadajon, xudo xohlasa onam o'g'il tug'san, Nuriddin qo'yaylik, Nuriddin qo'yaylik deb bir yaxshi kadaqa bilan bir niyat bilan boshlangan ekanda. Keyin shunaqa bo'lib ism qo'yilgan ekan. Mana endi xudoga shukur ozmi ko'pmi xalqni xizmatida xalqimizga bir chiroq qo'limizdan kelgancha qo'shiqlarda aytib shu akam sababchi bo'lgan. Mana hozir ham Nurizo bo'lsin akamda, hammani ham mendaqa akasi bo'lsin, shu bir yaxshi ko'rgan, mehribon, qayerda bo'lsa bir ozgina bo'lsa narsani ham ilinadigan akajonim Rizo bo'lsin. Meni kuzatib turgan bo'lsa kerak, ham tanqidchim, ham bir o'zimga bir yaqin bir yo'ldoshim, judayam bir ta'riflab bo'lmaydigan, qiyoslab bo'lmaydigan akamda. Hammani ham shunaqa akasi bo'lsin Rizo bo'lsin akajon. Demak, qo'llab-quvvatlash oiladan boshlangan, o'sha havasdan boshlangan. Shunaqa endi. Yaxshi niyatdan boshlangan hammasi. Yaxshi niyat yarim mol deydi. Chiroyli qo'shiqlarda davom etamiz azizlar. Marhamat, yana savollar bo'lsa bemalol yo'llashlaringiz mumkin. Juda ko'p savollar kelyapti. Endi qo'shiqdan keyin yana savollar beraveramiz. Davolasiz. Davom etamiz. Marhamat. Hasad oralasa ko'ngil yana yo'q, sababchi avvalo shayton bo'lar ekan. Dushman ku dushmanlik qilar ekan eyvoh, o'sini xiyonati yomon bo'lar ekan. Dushman ku dushmanlik qilar ekan eyvoh, o'sini xiyonati yomon bo'lar ekan. Qayda qachon yurar yo'lingni bilgan, orzu armonlaring dilingni bilgan. Eh, boshqalar bilmagan siringni bilgan, do'stni xiyonati yomon bo'lar ekan. Yomon bo'lar ekan, yomon bo'lar ekan, do'stni xiyonati yomon bo'lar ekan. Zarba tushib qolsa kutmagan oning, alamdan titraydi jonu jahoning. O'zingni ichingdan chiqqan iloning, do'st
oqibati yomon bo'lar ekan. Eng makkor raqibning hamlasidan ham, shaytonu layinning naqmasidan ham, bilib qo'y bilmasang hammasidan ham, do'stning xiyonati yomon bo'lar ekan. Hasad oralasa ko'ngil yanoga, sababchi avvalo shayton bo'lar ekan. Dushman-ku dushmanlik qilar ekan, ayvoh, do'stni xiyonati yomon bo'lar ekan, yomon bo'lar ekan, yomon bo'lar ekan, do'stni xiyonati yomon bo'lar ekan, yomon bo'lar ekan, yomon bo'lar ekan, do'stni xiyonati yomon bo'lar sevsam yana sevolmagan qiz, men sizdan baribir qonaman dedim. Olislab ketgancha siz yo'q joylarga, sizdan yaxshirog'im topaman dedim. Olislab ketgancha siz yo'q joylarga, sizdan yaxshirog'im topaman dedim. Topolmading-ku, topolmading-ku, mendan yaxshirog'im topolmading-ku. Topaman deding, topolmading-ku, mendan yaxshirog'im topolmading-ku. Yig'ladim jonimni, yig'ladim eyvoh, senchi ko'zlarimga tik boqib noyob. Sizdan yaxshirog'im topaman dedim. Topolmading-ku, topolmading-ku, mendan yaxshirog'im topolmading-ku. Topaman deding, topolmading-ku, mendan yaxshirog'im topolmading-ku. Yig'ladim jonimni, yig'ladim eyvoh, senchi ko'zlarimga tik boqib noyob. Sizdan yaxshirog'im topaman deding. Topolmading-ku, topolmading-ku,
yaxshirog'im topolmading-ku. Topaman deding, topolmading-ku. Mendan yaxshirog'im topolmading-ku. Topaman deding, topolmading-ku. Mendan yaxshirog'im topolmading-ku. Mendan yaxshirog'im topolmading-ku. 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 Mazza qildik. Tashakkur, rahmat. Ijodiy barkamollik tilaymiz. Bizni mana shu ijtimoiy tarmoqlarda, oilaviy safarlarda ko'rib turgan yurtdoshlarimizdan mana shu yangi qo'shiqdan bugun hozir bahraman bo'lishdi. Topolmading-ku degan. Aziz yurtdoshlar, sizlarga yaxshi kayfiyat tilaymiz. Kommentariyalarda chiroyli fikrlarni qoldirib va like bosib bemalol mana shu bizni ijtimoiy tarmoqlarda tomosha qilishingiz mumkin. Bugun jonli ijro, jonli efir. Qanaqangi bir kamchiliklar bo'lsa ham, jonli efirda, jonli ijroda bemalol aytishlaring mumkin. Hozir savollar yetib kelyapti. Ustoz, agar ruxsat bersiz, mana shu savollarni o'qib bersam, o'zi mana shu savolni men ham bermoqchi bo'lib turdim. Hazillashdim qo'shig'ingizdan keyin, yana mana shunaqa bir qaysi qo'shig'i yaratdingiz shu darajada degan savollar kelgan. Hazillashdim qo'shig'i albatta Nuriddin Botabekov deganda hazillashdim deb qo'yishadi. O'zi mana shu qo'shiqqa ozgina to'xtalsangiz. Hazillashdim degan qo'shiq hali hamma qanday yaralgan? Hamma qo'shiqchida bitta shunaqa bir qo'shiq bo'ladi-da, Abbosjon. Endi hazillashdim degan qo'shiqni masalan bitta to'yga xizmatga borsak, uzoqroqqa borib qoladigan bo'lsak, Nuriddin Botabekov deyishga qaraganda bir hazillashdim kelar ekan degan qan ko'p eshitganmiz-da, endi bizga bir hali bir nima deydi bir taxallus bir laqabam desa bo'laveradi. Jaydarsiga laqab desa. Endi hazillashdim ham chiroyli qo'shiq bo'lgan, undan keyin ham endi bir juda ham ustozim mana Shuhrat akam bilan Mirzo bo'lsin, Shuhrat akam baxtimga sog' bo'lsin. Meni bir juda ham Shuhrat akamda shunaqa bir hali odati bor, bir gap o'rinda aytib ketay. Bir o'zi bilan ishlagan san'atkorga shunaqa yangi vafodor, shunaqangi bir mehribon insonda Shuhrat akam. Mana Oxin akamda ham, ustozda ham biz yosh bo'lganmiz, shu kichkinaligimizdan baribir yaxshi ko'rganimiz uchun mana Abjalil akam ustozimizda ham juda ham fidoyi ishlaganda, xalqimiz buni juda yaxshi bilishadi-yu. Endi menda ham mana bir 15 yildan beri birgamiz. Bir ustoz shogird ota boladaqa bo'lib, yaqin bo'lib, juda ham bir-birimizga ishonch, bir-birimizga mehrimiz, bir-birimizga oqibatimiz juda ham ko'p. Sen bo'laradi-da, endi bir oshiqchasi bilan sen bo'laradi. Shuhrat akamni endi mana qo'shiqlari shu kungacha hamma yaratgan qo'shiqlarimiz hazillashdimdan darajasi balat qo'shiqlarimizdan ko'p. Juda ham ko'p. Endi buni mana Xudo xolasa niyatlarimiz hammasi xolis ko'rsatamiz ham. Sekin-sekin mana hozir kichkinagina bir debochasi desam bo'ladi, mana turibmiz. Mana ko'rsatishni boshladik Xudo xolasa. Endi hali yaxshi ot keyin chopadi deydi-yu Xudo xolasa. Yaxshi bo'ladi Xudo xolasa. O'zi sizni asli yoningizda yutuqlaringiz ko'p. Sababi mana oilada sizni san'atga qiziqishingizni rivojlantirish uchun oilangiz qo'llab-quvvatlab turibdi. Va oltarg'li bo'lganingiz shuncha atrofingizda ustozlar bor. Yangi ijod namunalaridan bitta o'qib beraman endi. Bugun mana hozir bizni menga baho berishga shoshma degan bitta she'r o'qib beraman. Shuni qarasam shu qizaroqqa o'xshadi. Men haqimda birovga sira o'ylamasdan og'zingni ochma. Haqdan tinchlik, omonlik so'ra. Menga baho berishga shoshma. O'lchama o'z qariching bilan
qayga borsam, nimalar qilsam. Hayron bo'lma, o'zimning ishim. Kimga yig'lab, kimlarga kulsam. Ko'nglim ichra o'z dunyoyim bor. Havosini qaydan bilasan? Dardim nima, o'zim bilaman. Davosini qayerdan bilasan? Mening g'oyam, yo'llarim boshqa. Sig'olmaysan meni to'nimga. Istasang ham o'zingni bir zum qo'yolmaysan mening o'rnimga. O'zgartirib bo'lmas dunyoni. Shunday bo'lgan, shunday bo'ladi. Aslida kim qanaqa? Yolg'iz Xudoyimni o'zi biladi. Sendan meni so'rab qolsalar, haqiqatni aytishdan qochma. Men o'zimni yaxshi bilmayman. Sen ham baho berishga shoshma. Rahmat e'tibor uchun. Ustoz sog' bo'ling. Bundanda yaxshi ijod namunalarni yana kutib qolamiz sizdan va bizni mana shu ijtimoiy tarmoqlarda juda ham ko'p savollar ham kelyapti. Qo'shiq iltimoslar kelyapti. Duo qiling onajonim degan qo'shiq xub bo'ladi. Xudo xolasi barchasini imkon qadar mana shu muxlislarning talabiga binoan, yurtdoshlarimizning talablariga binoan ijro etishga harakat qiladi san'atkorimiz. Bugun jonli ijro, jonli efir. Navbatni qo'shiqqa bersak, marhamat. Sevgimiz xazon bo'ldi, sarson bo'ldi. Bizdan ko'ra baxtliroqdir qaldirg'ochlar. Ilk sevgimiz xazon bo'ldi, sarson bo'ldi. Bizdan ko'ra baxtliroqdir qaldirg'ochlar. Bunchalar ham qahri qattiq zamon bo'ldi. Nega bizni tushunmadi bag'ri toshlar? Bunchalar ham qahri qattiq zamon bo'ldi. Nega bizni tushunmadi bag'ri toshlar? Biri qaysar, biri vaysar jondoshlarim. Ko'zlariga tik boqmadim, talashmadim. Biri qaysar, biri vaysar jondoshlarim. Ko'zlariga tik boqmadim, talashmadim. Men-ku seni sevib sira adashmadim. Nega bizni tushunmadi bag'ri toshlar? Men-ku seni sevib sira adashmadim. Nega bizni tushunmadi bag'ri toshlar? Chiday endi ko'nglim g'ashlariga. Qaramaslar ko'zlarimning yoshlariga. Osmon qulab tushmasdi-ku boshlariga. Nega bizni tushunmadi bag'ri toshlar? Bilaman-ku endi yolg'iz xo'rsinarsan. Boshqa yorga soxta kulib suzulasan. Yuragimga bir dog' bo'lib chizilasan. Nega bizni tushunmadi bag'ri toshlar?
yuragimga bir dog' bo'lib chizilasan. Nega bizni tushunmadi bag'ri toshlar? Kechir meni, kechir meni, kechir meni. Meni sevgan yuragingdan o'chir meni. Kechir meni, kechir meni, kechir meni. Meni sevgan yuragingdan o'chir meni. Kechir meni, kechir meni, kechir meni. Meni sevgan yuragingdan o'chir meni. Kechir meni, kechir meni, kechir meni. Meni sevgan yuragingdan o'chir meni. Meni sevgan yuragingdan o'chir meni. Meni sevgan yuragingdan o'chir meni. Jodusidan aylandi boshim. Qayda ko'rsam seni o'zimdan ketaman. Ko'zing jodusidan aylandi boshim. Qayda ko'rsam seni o'zimdan ketaman. Qoshing ostidagi o'sha sirdoshim meni jodulagan. Ko'zingdan o'paman. Qoshing ostidagi o'sha sirdoshim meni jodulagan. Ko'zingdan o'paman. Menga alam qilmas ko'zga ilmasang, mendek gadoyingni qadrin bilmasang. Menga alam qilmas ko'zga ilmasang, mendek gadoyingni qadrin bilmasang. Kim yo'q ijozat bersang bermasang. Meni jodulagan ko'zingdan o'paman. Kim yo'q ijozat bersang bermasang. Meni jodulagan ko'zingdan o'paman. Boshqani kutib tursang ham, qo'lingni pardalar etib tursang ham. Menimas boshqani kutib tursang ham, qo'lingni pardalar etib tursang ham. Qaqragan labingni tutib tursang ham, meni jodulagan ko'zingdan o'paman. Qaqragan labingni tutib tursang ham, meni jodulagan ko'zingdan o'paman.
qo'limga tusharsan balki bog'ingda yoshirin uyquga ketgan chog'ingda qo'limga tusharsan balki bog'ingda yoshirin uyquga ketgan chog'ingda qiynoqda o'lgandan ko'ra bog'ingda meni jodulagan ko'zingdan o'paman qiynoqda o'lgandan ko'ra bog'ingda meni jodulagan ko'zingdan o'paman meni jodulagan ko'zingdan o'paman meni jodulagan ko'zingdan o'paman aynan bo'ydoqlar uchun aytilgan qo'shiqlardan biri bo'ldi bizni tomosha qilib turgan aziz yurtdoshlar hammangizga yaxshi kayfiyat hamrohlikni tilab qolamiz jonli ijroda like bosib tomosha qilaverasizlar mana bizni ijtimoiy tarmoqlarda juda ham ko'plab savollar va qo'shiqlar so'ralmoqda savol e'tiborimni tortdi mana ijodingizni boshlaganingizga 15 yil 16 yil undan ham ko'proq bo'lgan bo'lsa kerak nega haligacha yakkaxon konsert qo'ymagansiz deb e'tiborli muxlislardan kelgan savol menimcha bu endi bizda repertuarimizda ashulalarimizda bir 3ta bemalol 3 seans 4 seans ketadigan repertuarim shunday bo'lib qator bo'lib turibdida xudo xohlasa hammasini ko'rsatamiz ham endi bu konsertni qasiga keladigan bo'lsak konsert qilish uchun ham bir hozir endi baribir hamma narsa bu haligi qo'shiqchilikda ham ko'ryapmiz mana hamma xalqimizga o'zi ayon juda yaltir yultir har xil qo'shiqlar bachkana qo'shiqlar и bachkanachiliklar keyin bir kun bugun borib bo'lib ertaga yo'q bo'ladigan qo'shiqlar saviyasi past qo'shiqlar и keyin masxarabozlar shunaqa bir allaqa bo'lib qoldida hozirgi bir etapda endi bir biz xudo xohlasa mana shu kuzlarga xudo xohlasa niyat qilyapmiz yakkaxon konsert ham qo'yamiz hali xalqimizni bir dazmalda ham chiqadigan qilib bir zeriktiramiz ham xudo xohlasa qo'shiqlarimizni hammasini ko'rsatamiz ham biz kutib xudo xohlasa bir niyatlarimiz ulug' endi buni konsertni baribir qo'yish uchun hammasi borib Abbosjon hammasi bu mablag'ga taqaladi bizda endi hozir bir homiy boshqa bu ijodimizda homiy yo'q o'zimga o'zim homiyman shuda akam yonimda shu o'zinikini o'ziga chiqarib qilyapmiz endi xudo xohlasa qo'yamiz konsert ham muxlisimizga ham o'sha savol bergan singlimizga ham meni qiynagani uchun rahmat hozir yana bir savol keldi mana shu javoblardan menimcha yana savol yo'lladi yaxshi qo'shiqchiga eng kerakli bo'ladigan narsa nima deb o'ylaysiz yaxshi qo'shiqchiga eng kerakli bo'ladigan narsa nima mana savolni qattiqlari kelyapti endi buyog'i hozir to'g'ridan to'g'ri savol berishyapti to'g'ridan to'g'ri javob bersangiz qiynab qo'yamiz endi hozir meni nazmimda qo'shiqchiga hozir endi mana hozir gapirib o'tdimu har xil qo'shiqchilar bir xirilliq ovozda ham yo bo'lmasam bir anaqa bir bundayroq ovoz bir rol o'ynamay qoldida texnika kuchaydi a ovozlarni bir sozlash anaqa apparaturalar kuchli ovoz imkoniyati bir yaxshi ovozlarda ham bir ashillachilik qilib ashillachilikka chiqilmayotgan bir o'zini ko'rsatilmayotgan qo'shiqlarini bir xalqimizga bir ko'rsatilmayotgan qo'shiqchilar ko'p endi bunga javob menimcha omad bo'lsa kerak omad nimagaki omad kelgandan keyin u xolaga bir qo'lingizni belab qo'ysangiz ham olib chiqib ketadi arzimagan bir yerda qolib qo'ysa ham endi xudo xohlasa ko'pchilik mana san'atkorlar do'stlarimiz ko'rib turgandir qadrdonlarimiz va meni yaqinlarim ko'rib turgandir xudo xohlasa bizni niyatlarimiz xolis xudo xohlasa yaxshi bo'ladi xudo xohlasa hozir yana bir savol kelgan o'zi mana shu savolni o'qib turib bitta fikr uyg'ondida menda savolga savol qo'shilib qoldi oltiariqlik san'atkor bo'lishda ham o'ziga yarasha yuki bor buni oltiariqlik san'atkorlar yaxshi biladi chunki bu yurtdan oltiariqdan san'at darg'alari chiqqan
Hozir bizga yetib kelgan savollar mana shunga mosroq ekan. Siz oltarlik san'atkorlar yurtidansiz. Qilichbek Tojiyev, Abdujalil Qo'qonov, Qilichbek Madaliyev, Nodirbek Xolboyev va boshqa nomdor qo'shiqchilar bilan bir tumandasiz. Ular bilan ijodiy munosabatingiz haqida so'zlab bersangiz deb. Rahmat savol uchun. Endi ustozlar va hamkasblar tilga olingan bu yerda. Ustozimiz Qilichbek Tojiyevdan boshlasak, Qilichbek Tojiyev ustozimiz juda ham bir menga ko'p uchrashib qolsa gap nasihat qilish ketdi-da, yaxshi nasihatlar qilib, yaxshi bir bunaqa qilish kerak, bunaqa qilgan bo'lam deb nasihatlari ko'p. Ustozimni yaxshi ko'raman. Bijonli Qo'qonov ustozimiz bilan ko'p birga o'tirib, bir 2 kunda, 3 kunda men o'zim dop qochib qolmasam har kuni o'tirib oshimiz bor, o'tirib yillar Husin akam ustozlar bilan endi jaraqamiz inoq. Ko'nglim yaqin, meni ham yaxshi ko'rishadi, meni ham yaxshi ko'raman. Nodirbek o'rtog'im yoshligimdan birga o'qiganman. Mehrimiz ham yaxshi. Qilichbek endi meni o'zimni yaxshi ko'rgan bir juda ham o'zimni yoshligimdan havas qilgan bir Oxin akamning ustozi, o'g'illari Qilichbek zo'r bola akam, yaxshi bola. Men o'zimni yaxshi ko'rganimdan endi men yoshligimizga bizga nasib qilmagan o'sha uylanganimda ham o'g'illarim to'ylarida ham endi ustozim bir qisqa ekan. Qilichbek o'zi mana xizmatda bo'lgan, yonimda turgan. Bizga anaqalari yaxshi, Xudoga shukr. Men ham o'zim ham xizmatlarimni joyiga qo'yaman, ular ham. Endi oltariqda san'atkor bo'lish uchun mana hozirgi mana shu yutuqlarimizdan ham o'zim xursand bo'lib turibman. Shu ham mana shu qilayotgan ishlarimiz ham kelajakdagi rejalarimiz ham hammasi shu oltarig'imizni shani uchun ustozlarni doim ruhlari qo'llab-quvvatlasin o'tganlarini. Yana oralarda bir ustozlarni yana esga olamiz, Xudo xohlasa. Ruhlari shod bo'lsin. Savollarni o'qimasam keyin kommentariyada nimaga bizni savolimizni o'qimading degan matnlar ham ko'payib ketib qoladi. Hozir aynan meni o'zimga savol yo'llashgan, ya'ni oltarig'i 24 deb bu tomondan ham yana bitta savol kelgan. Hozir savollarni imkon qadar yetkazishga harakat qilaman. Qo'shiqchi bo'lguningizga qadar kimlarni qo'shig'iga muxlislik qilgansiz? Aynan kimlarni qo'shig'ini tinglagansiz degan qiyin savol. Ishoninglar, mana shu savol nihoyatda qiyin. Sababi oltariqda shuncha nomdor san'atkorlar borligini bilib turib shunaqa savol berilyapti menimcha. Kimlarni qo'shig'ini tinglagansiz qo'shiqchi bo'lguningizga qadar? Endi boshda aytib o'tdingiz, yoshlikdan qo'shiqchilikka tug'ilmasizdan mana ismingiz ham atab qo'yilgan ekan. Endi men qo'shiqda aytishimni boshlashimda o'sha yoshligimda qo'shiqchilar kam edi-da, bir sanoqli qo'l bilan sanaydigan qo'shiqchilar bor edi. Oxin akam, Muhammad Karim Soyipov, Mug'iriddin aka Xoliqov, Sherali ustoz Jo'rayev. Shularda qo'shiqlarini endi shu akam o'sha 89-90 yillarda endi o'sha akam o'qishga kirgan payt bo'lsa, o'sha o'qishga ketishdan oldin bitta qo'shiqda yozib, mana uni yodlab turgan desa, keyincha o'sha qo'shiqni yodlab akamga yetib berar ekanman. Endi shu ustozlarning qo'shig'ini eshitib, o'shalarni hozir ham mana eshitib yuraman. Shular sabab bo'lganda ustozlarning qo'shig'i. Hozir yana bir savol kelibdi. Qo'shiqni nomini sal noto'g'ri yozib qo'yib chekilib, buncha go'zal qo'shig'ini asl muxlisi kim? Menimcha shunaqa savol yo'llagan. Jirochisi kim? Va asl muxlisi kim? Kimga atalgan va asl ijrochisi kim? Birinchi ijrochisi kim deyapti. U buncha go'zal qo'shig'i ustozimiz G'ulomjon Yoqubov qo'shiqlari. Biz endi o'sha 2012 yilda Shuhrat akam ustozimiz mana xalqimizga ayon, juda ko'p xalqimizni sevimli xonandalari bilan bir qo'shiqlarni yozib berib, she'rlarni yozib berib, bir ko'p ijodiy hamkorlik qilib turadi. Shu qo'shiqchilarning ichida G'ulomjon akaning ustozi ham o'sha paytda qo'shiqlarini yozib berib, she'rlarini yozib berib yurgan paytda konsert qiladigan bo'lib qolgan ekan G'ulom aka. Keyin shu konsert qilamanu shunaqa menga bitta mavzuda, mana shunaqa mavzuda, bitta qanaqadir mavzuda qo'shiq she'r yozib bering degan ekan.
Keyin Shuhrat akam konsertingizga meni shogirdimni, qishloqdagi shogirdimni Nuriddinjonni ham bitta olib chiqaylik, shu qo'shiqni bitta qo'shig'ingizda aytsin degan ekan. Deganda keyin bo'pti, mayli meni diskimdan bitta qo'shiq olib, shu o'ziga mosdan bitta tanlab aytsin. Keyin unga qarab maslahatlashamiz degan ekan. Shuhrat akam keyin shunaqa dedi menga. Men kelib endi diskdan oldim, bir alaqasini 200 ta qo'shiqni ichidan o'sha buncha go'zal, buncha go'zal voy bo' degan qo'shiqni tanlaganman. Kim tanlagan? O'zim tanlaganman. O'zim tanlaganman. Keyin buni aranjirovka qildirganmiz. Oybek akam bir yaqin zo'r akam, bizga qadrdon aranjirovchi akamiz, aranjirovkalarni qilib tayyorlaganmiz. Keyin olib borganmiz. Ko'rsatganmiz G'ulom akaga, eshitib yoqqan G'ulom akaga. Keyin konsertga qo'shilganmiz. Xullas endi konsertda konsert jarayonida ham o'sha konsertga konsert degan oldingi programda ham bir ko'p san'atkorlar qo'shilganda Abbosjon juda ham ko'p san'atkorlar ishtirok etgan. Endi unda o'sha konsert boshlanishidan oldin ham bir 50 ta 60 ta ashillachi san'atkor qo'shilgan bo'lsa bir 15 ta 20 tasini olib tashlagan. Shunda biz o'sha san'atkorlarni ichida biz qolganmiz ashillachi ashillamiz bilan-da yaxshi ijromiz endi qandaydir bir ustozga yoqib. Keyin o'sha katta san'atkorlar bilan chiqqanman, o'shalarni katta sahnani ko'rganman. Qanaqa bir noto'g'ri bir o'zimga hali bunaqa joylar endi baribir bo'ladi-ku, endi yangi chiqishimiz. Hayajon bo'lgan. Hayajon, hayajon endi albatta. Endi o'sha buncha go'zal qo'shig'ini G'ulom akaning qo'shiqlarini hamma ustozlar aytgan. Men ham o'sha G'ulom akaning qo'shig'ini G'ulomjon Yoqub ustozimizni buncha go'zal qo'shig'ini aytganman. Keyin endi aqa xalqimizga manzur bo'lgan, Xudoga shukr. Mana hozir ko'plab qo'shiqlar ketma-ketligini tingladik. Endi savollarni o'qimay qo'ymaslik deyil hoji yo'q. Assalomu alaykum. Oltariq Navo ijodkorlariga omad, Shuhrat Ahmedov va Nuriddin Botabekovlar ijodiga omad. O'xshamaydi. Ya'ni Oxun akamga qo'shig'ini eshitaylik. Oldindan rahmat. Quvasoydan Nasimjon deb bizga iltimosnomalar ham kelyapti. Qo'ldan kelgancha mana shu so'ralgan qo'shiqlarni ham imkon qadar sizlarga yetkazishga harakat qilamiz. Mana shu Nuriddin Botabekovga qolaversa, Shuhrat Ahmedov ustoz, sizga ham savollar kelgan. Bugungi kunda qo'shiqchilar haqida bir ikki og'izim sizni fikringizni eshitsak deyishgan. Murakkab savollar. Murakkab savol ekan o'zi. Endi bugungi kunda qo'shiqchilikda ancha muncha odamni ahli etmayapti. Bizni ustozlarni ham ahli etmayapti-da. Palonchi ashillachini, achillachini nimasini yaxshi ko'ryapti degan deydi. Palonchini mana qo'shig'iga muncha muxlislar qilishyapti deydi. Shunaqa bir hayronlar ko'p. O'sha hayronlarni bittasi o'zimiz. Shu hayronlikda bir kun she'r yozdimda shunga endicha alami bor ichida. Shuna bo'lsa ham o'qib beraman. Shu yerda o'qib bermasam qayerda o'qib beraman? Albatta. Hech narsa haqida qo'shiqda bu. Bizni bilmaganlar o'zidan ko'rsin. Bizdan bexabarlar battar bo'lsin. Shaytonlar kuylasa qayerlardadir bola chaqasini olib borsin. Bizlarni hech qachon ko'rmaganlar bor. Ko'rmasa ko'rolmay armonda qolsin. Bir kuni g'alvirni suvdan ko'tarsak bizga beparvolar hayronda qolsin. Bizlar qanaqamiz bilmay o'tarlar ko'nglimizga yo'llar topolmaganlar. Telbanamoqlarga angrayib qolib ochilgan og'zini yopolmaganlar. Bilamiz, kimgadir yoqmaydi sira, tirjayib har yerda kulmaganimiz bizlarga hech qachon alam qilmagan maymuncha qiliqlar qilmaganimiz. Yomon ko'rsa ko'rar kimdir bizlarni, bizchi ularni hech yomon ko'rmaymiz. Yaxshi ham yomon ham g'animat ekan, baribir dunyoga ustun bo'lmaymiz. Bizni bilmagandan xafa bo'lmaymiz. Yaratgan Allohni tanib olsa bas. Hech kimdan hech qachon bo'lmaymiz xafa.
hech qachon bizlarga qilmasa havas. Bizni eshitmagan o'zidan ko'rsin. Biz aytgan gaplardan bebahra qolsin. Bizni tushunganlar salomat bo'lsin. Tushunmaganlar ham salomat bo'lsin. Rahmat e'tibor uchun. Hozir juda ham bir chuqur ma'noli, buni qayta-qayta eshitib turib, ma'nosini keyin chaqirgan ijod mahsuli bo'pti ustoz. Ijodiy barkamollik tilaymiz. Endi savollar ketma-ketligi juda ko'p. Imkon qadar savollarni ham, so'ralgan qo'shiqlarni ham hurmatli bizning ijtimoiy tarmoqlarda tomosha qilayotgan aziz yurtdoshlar, savollarni o'z egalariga yetkazishga va so'ralgan qo'shiqlarni imkon qadar, endi ozgina imkoniyat cheklangan va vaqt degan me'yor bor, biz vaqtimiz ham chegaralib bormoqda. Aziz yurtdoshlar, yana bir bora Navro'z bayramingiz muborak bo'lsin. Bugun sizni diqqat markazingizda xalqimizni sevimli san'atkori Nuriddin Bo'tabekov va ko'plab san'atkorlarni xalqimiz tanishida juda ham bir katta hissa qo'shgan ustozimiz Shuhrat Ahmedov bo'ldi. Biz bahorga oshiq bo'ldik, kuzdan uzr, aytilmay qolgan qo'shiqlar bo'lsa sizdan uzr va so'z navbatini Nuriddin Bo'tabekovga beramiz. Rahmat Abbosjon, endi ozmi ko'pmi mana qo'shiqlarimizni xalqimizga bir qo'limizdan kelganicha ijodimizdan kelib chiqib manzur qildik. Meni hozir esimga bitta narsa kelib qoldi, hozir ko'rib turgan bo'lsa kerak, meni duo qilib orqadan ukam seni martabang ulug' bo'lsin deb duo qilib turadigan, yonida ham birga ko'p yurgan Tohir akam Shokirov ustozimni ko'rib turgan bo'lsa kerak. Shu Tohir akamni ham ilohim rizo bo'lsin. Tohir akam bir menga ko'p narsalarni o'rgatgan yaxshi akam. Endi fursatdan foydalanib xalqimizni yaxshi kunlari ko'p bo'lsin deb qolaman, xursandchiliklari ko'p bo'lsin deb qolaman ilohim. Xursandchiliklaringizga ilohim nasib qilsin, biz ham borib sherik bo'lib, yaxshi kunlaringizda sizlarga sherik bo'lib, xudo xohlasa to'ylarda, xursandchiliklarda ko'rishlik nasib qilsin deb qolaman. Yurtimiz tinch bo'lsin, hammamizni yaxshilik xursandchiliklarga yetkizsin. Sizlarni yaxshi ko'ramiz, hamisha sizlar uchun yaxshi qo'shiqlar, yaxshi bir chiroyli kliplar, o'zimizni ijodimizdan bo'lgan yangiliklarni sizlarga bir tavsiya qilib qolamiz. Rahmat, salomat bo'linglar, yaxshilikda ko'rishaylik, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Bayramingiz muborak bo'lsin yana bir bora. Tuningiz osuda o'tsin. Sizni yaxshi ko'ramiz. Like bosib kanalingizga yozasiz. Kommentariy yozishingizdan chiqmasin, like bosib. Adresimizga qarasizlar. Bayram hazırlaştın bu dilde mi kim buldu dil bulma hayran hazırlaştın parvayı yok bu kabirsen çıkıp bir an hazırlaştın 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 bugün divan hazırlaştın senin balın sevgenim bugün divan hazırlaştın hazırlaştın Hazırlaştım, gülgen divan hazırlaştım Senin kaldım, senin yanımda Gülgen divan hazırlaştım Salamet buluyor Thank you.
bolalikka bilet sotinglar. Albatta Nuriddin Botabekov deganda hazillashdim deb qo'yishadi o'zi. Menga qo'shiqchilikka kelib kelishimga sababchi bo'lgan inson akam Ravshanbek Botabekov. Tashvishlanmang mendan onajon. Bunchalar ham qahri qattiq zamon bo'ldi. Nega bizni tushunmadi bag'ri toshlar. Bu sohaga kirmagan odam bu sohani qiyinchiligini bilmaydi. Nuriddin Botabekov deyishga qaraganda bir hazillashdim kelar ekan degan qan ko'p eshitganmiz-da. Do'stni xiyonati yomon bo'lar ekan. Hech narsa haqida qo'shiqda bu. Imo qilsang farizotlar ko'payar puldorligingda. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Bayramingiz muborak bo'lsin yana bir bora.